Tog'li hududda dacha qurmoqchisiz va fasad отделкасida bizdan bo'ladigan 3 ta maslahatga rioya qilishingiz shart. Birinchisida, binoning ichidagi issiqlik yo'qotmasligi uchun tashqi fasad utepleniya qilinishi shart. Ikkinchisi, utepleniya qilingandan keyin uning ustiga to'g'ri fakturali mahsulot tanlanishi shart. Uchinchisi, tog' hududida yog'ingarchilik, qor yomg'ir, sovuq ob-havo ko'p bo'lgani uchun fasadda shimilish, yutinish kam bo'lgani uchun maxsus gidropopdan foydalanish shart. Bizga obuna bo'lib qo'ying va dacha qurmoqchi bo'lgan tanishimizlarga jo'natib qo'ying. Hozir biz Kumushkondamiz va yoshlar guzari qurilishida fasad отделкасini bajarmoqchimiz. Ahamiyat bersanglar, hozir bu yerda biz Artbeton nomli maxsus fasad qoplamasi ishlatyapmiz. Fakturasi zamonaviy, dunyo xaritasi deyiladi yoki kartamera deyiladi. Bu mahsulot o'zini sifatliligi, tosh effekti borligi va namgarchilikni o'ziga shimmaslik effekti bilan tanilgan. Agar sizga ham shunaqa sifatli xizmat kerak bo'lsa, bizga bemalol murojaat qiling. Ish sifati bilan. Dormondamiz, xudo xolasa. Fasad ishlarini boshlash harakatidamiz. Xudo xolasa. Bu uy uchastkasini o'tgan yil qilib berdik. Endi bu qo'shnilarni xudo xolasa. Shuni xudo xolasa. Kommunalar hammasi bo'ladi. Xudo xolasa. Darvozaxonalar ham chegara bo'ladi. Zo'r bo'ladi, xudo xolasa.